endi boshqorong'i xotinga o'xshaysiz. Hali uni yegim keldi, hali buni yegim keldi deb qoldingizmi? Ne baqirasiz? Sekroq gapiring. Qo'shnilar eshitmasin. Nima bo'ladi qo'shnilar eshitsa? Shu paytda ichib o'tirganingizni bilishmasin deyapman. Analizlaringiz javob chiqdimi? Menimcha-chi, bu tug'mas. Xonada bor. Sen kerakson qani bu yoqqa kel. Flos, tur joyingda tur. Hali sen mi meni kuyovim yo'lda uradigan, ha? Tinchlikmi bo'lyapti, tinchlikmi? Yo'qoling. Menga qarang. Siz o'z nima qildingiz? Bolalaringiz uchun, men uchun, biz uchun nima ish qildingiz o'zi? Nima qilishga yo'l qo'yding o'zi menga? Voy, nima qilganmishman? Butun hayotimni umuman qizlarimga yaqinlashmaysiz. Qizlarga yaqinlashmaysiz. Sizni ko'rishni xohlamaymiz uchun deysizmi? Siz o'zingizni ham sharmanda qilyapsan, shuncha odamni oldida. Sharmanda bo'lyapsizmi? Nimadan? Hamma bilib qoladi-da. Sizni kimligingizni, xotinbozligingizni, qizlaringizni tashlab ketganingizni, yomon otaligingizni. Bor yo'qolgan. Ket. Yo'qolaman. Mana hozir ketaman. Lekin bilib qo'ying. Endi har kuni kelib hayotingizni buzaman. Bu ayolni siz menikini buzdingizmi? Endi siznikini ham buzaman. Nima tomosha? Jin ursin. Ofisini ham, mashinani ham, hammasini yoqib yuboraman. Sizni kechirmayman. Voy, voy. Ha? Nima bo'lyapti? Tekin tomosha bo'lyaptimi? Hamma yosh-yosh qirchang'larni yig'ib olib, hammasi sizni o'ynashingiz. Xotinboz. Voy, to'g'ri. Chinnima tentak bo'lib qolganmi? Qizlar. Bugun proyektni topshirishimiz kerak edi. Ha. Qana qilib oldilariga kiramiz? Bilmadik. Bilmadim. Endi nima qilamiz? Oy. Labar sizlarni xo'jayin chaqiryaptilar. Ketdik qizlar. Ketdik. Sherzodaga mumkinmi? Keling. Qizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Biz qizlar bilan qo'rqib turdik. Endi oldingizga qana qilib kiramiz deb, ha qizlar? Mayli. Lobar. Ha. Rolik nima bo'ldi? Tayyor. Sizga tashigandim, ko'ringchi. Mana shu. Mana shu, ha? Qani ko'ringlarchi. Yaxshi-ku. Menga yoqdi. Voy. Rostan. Bo'lar ekan o qizlar. Yaxshimi? Yaxshi. Yo'q. Bu qachon oxirgacha tayyor bo'ladi? Xudo xolasa, bugun ha qizlar. Bugun tayyor bo'ladi. Bugun ha? Undan ham zo'r. Bo'pti. Oxirgacha tayyor qilinglar. Hali yana bitta ko'ramiz-da, keyin ishga tushirib yuboramiz. Mana rahmat qizlar. Xursand qildim. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat sizga ham. Rahmat. Lobarxon, barcha analizlaringizni, tibbiy xulosalarni, tashxislarni hammasini yaxshilab, sinchiklab o'rganib chiqdim. Asosan shuki, sizni
Xumdan zaxiringiz juda past. Ming afsuski turmush o'rtog'ingizga ham shunaqa. Bu holatda odatda qo'llaniladigan eko usulini ham qo'llash imkoniyati yo'q. Endi bu holatdan chiqish uchun faqat yagona va oxirgi usul faqat farzand asrab olish. Boshqa ilojingiz yo'q. Lobar. Nima bo'ldi? Qorning ham ochib ketgandir. Nima yeysan, lag'mo yeysanmi, osh yeysanmi? Ishga boraman. O'sha to'qitlanim. O'zim seni zo'r joyga boraman. Ha? Ketdikmi? Ha? Kerak emas. Sen jinimsan. Nima qilib yuribsan, ha? Hali shunaqa bo'lib ketganmisan? Nima qildim? Shunaqa ishlar qilyapsanmi? Sharta nikoh o'qitib ol, bemalol yurasan. Yurishingni qara. Olmam bunu. Joyiga borib qo'y. Tez bo'l. Hey, voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keni, assalomu alaykum. Tinchlikmi? Ha. Tinchlik. Jiyanim shu yerda yotdi. Nima bo'ldi? Qaysi jiyaningiz? Ha, haligi uzoq qarindoshimiz, tanimaysizlar. Ha. Mayli, xudo shifo bersin. Rahmat. O'zingizlar nima qilib yuribsizlar? Biz ham shu tekshirtirishga kelgandik. Ha, ish qilib umid bormi? Endi xudo xohlasa. Ha. Xudo xohlasa bo'lib qolar. Biz ishga ketayotgandik. Yuring, katta ko'chagacha eltib qo'yamiz. Yo'q, rahmat. Taksida yetib olaman. Sizlar bemalol ketaveringlar. Ha. Mayli, xo'p. Xayr, keney. Mayli. Mayli, yaxshi boringlar. To'xta. Nima gap? Ketib olishsin. Kim? Qaynim bilan ofsinim. Seni bu ahvolda ko'rishni xohlamayman. Ha, mayli. Ne sizlarga shokolad olib keldim. Bu ismingiz?
Ana, geldi erkek ayız. Xudoga şükür, geldi. Xalajon, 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 yaxshi ko'raman. Ana, besh endi. Bolalaringni quchoqlab yotibdi. Yana yig'imi oyi. Qo'shishchi. Bolagina tirnoqqa zo'r bo'lib o'tadimi deyman de. Shularni hammasini eslasam, kechalari uyqularim o'chib ketadi. Xudoim berib qolar. Qilmay, hali yosh-ku. Xudo xohlasa. O'zi shu boshdayoq ayib kimdaligini bilganimizda ajratib olishimiz kerak edi. Bu nima deganing, qizim? Kuyovim tilla bo'lsa, senlarni ko'klarga ko'tarsa. Bechora senim 9 yil umrini shunga bag'ishlagandan keyin ko'taradi-da. Bolaginam 30 ga qarab ketyapti. 30 dan keyin tug'ish oson bo'ladi deysanmi? Oyi, uydamisizlar? Zo'rsiz. Oh, iblarizdan, ha? Fransuzcha tilashib yuribsizmi? Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Ha, sen kelsan deb xursand bo'ldim-da. Oyi. Ha, qizim. Ko'zingizda yosh. G'ibatimni qildinglarmi yana? Yo'q, nega? Haligi, voy, nega g'ibatini qilar ekanmiz, bolam? Yo'q, hazillashdim. Hozir. Lekin chap quloqim qizigandi. Balki ishxonada gapirishgandir men haqimda. Ey bolam, ey. Keling, keling. Ukangga shokolad berma. Voy, shursin, opa. Sen qayerdan bilasan? Tomoq bo'g'iladi kechasi, keyin kim qiynaladi? Men qayerdan bilay? Bolaga nima mumkin, nima mumkin emasligini. Bolajonim, mana endi xudo xohlasa boshingga ham tushadi. Nima mumkin, nima mumkin emas, hammasini o'rganasan, bolam. Ha, opa, sizga qarashaymi? Oy, ke, choyni qo'yib olmasa? Oyjon, oling. Ha, rahmat. Oyjon, doim boshimizni duvoda. Oyjon. Kecha bitta kelin tug'di-de. O'zi ham kelin, qiz kutgan ekan. Kuyom qiz bo'ladi deb o'ylabdi. Chunki Dobler ham qiz ko'rsatgan ekan. Tappa o'g'il tug'ib bersa deng. Voy, rostanmi? Ha. Voy. Meni o'g'lim ham qachon ota bo'larkin? Dilfuza, o'sha sinfdoshingiz tug'armikin? Ha, bitta qizi bor-ku. Eri mashinniklik qilib, qamalib ketibdi. Ajrashgan. Voy, mayli. Tug'sa bo'ldi. O'zi ham oydekkina chiroyli qiz ekan. O'g'limga ham yoqadi. Faqat shu erga tegib chiqqan qizlar ikkinchi xotinlikka yo uy-joy deb, yoki pul uchun tegadi. Hech biri qaynonaning xizmatini qilish xohlamaydi. Alohida yashash istaydi. Oyjon, sizga tug'ib bersa bo'ldi-ku, to'g'rimi? Ha, mayli. Majbursiz. Mana bu lobaringiz ikki dunyoda ham tug'maydi, oyjon. Tug'maydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qizim, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Oyizlar, opangizlar, uydagilar hamma yaxshi o'tirishgan ekanmi? Yaxshi. Ha, salom aytishdi. Salomat bo'lishsin. Salomat bo'lishsin. Hozir mana bu uch xonali. Uch xonali ekan-a? Yashil rang yaxshi, lekin juda ham mana yaxshi bu ham. Men buni chiroyliligini senga yoqdimi? Juda ham. Ayniqsa bolalar xonasi. Ha. Menga ham shunaqasidan chizib qurib berasiz. Mana bu. Faqat tezroq. Bolalar uydan bir qizchani asrab olardik. Men ko'rib keldim uni. Ha. Shunaqa shirin.
Kuzları munchoq deb multilab turadi. Sochlari chi sochlari? Jingalik. Shunaqa shirin qiz, rostdan ham sochlari jingalik. Udigila yo'q deyishidan qo'rqyapsiz-a? Yo, nega? Gap bunda emas, Lobar. Men o'zimizni bolamiz bo'lishiga ishonaman. Bo'lmasa-chi? Unda nima qilasiz? Boshqasiga uylanishga rozi bo'lasizmi? Bu nima deganing? Ana mana to'g'ri gapirdimmi? Oyiz bilan kelinoyingiz sizga qiz qidirishyapti. Men ham sizga bitta qizni ko'rsatmoqchi edim o'zi. Lobar. Gapingni boshqa eshitmay. Tushundingmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Opa, qaravori, og'riq kuchayib ketyapti. Qaravor boshladi. Asalim chidab turing, hali vaqtli. Chida olmayapman de, opa, og'riq kuchayib ketyapti. Biz ham nima qilamiz? Keladigan mehmon o'zini vaqti bilan keladi. Opa, novochoq beramizmi? Qilib beraman hozir. Ko'proq soling. Siz yurib turing, sekin yurib turing, xo'p? Novotini. Sekin yuring faqat. Ehtiyot bo'ling. Ha, xotin aka? O'ziga borib keldingiz, indamaysiz. Nima bo'ldi? Yaxshi ekan. Yurak yuryapti. Bo'ldimi? Qiz ekan. Mehri. Bizga o'zi shu ishlasa ham yetadi. Bular katta bo'lgan sari pul ham yetkazib bo'lmayapti. Shu uchun ertaga borib tinchini oldirib tasha. Xo'p. Dadasi. Nimalar deyapsiz? Har bitta bolani rizqini Xudo beradi. Xudoim rizq berishi uchun men 24 soat ishlashim kerak bo'ladi. Qalay bo'ladimi? Shu uchun oldirib ke. O'zingni ham qiynama, meni ham qiynama. Oilani ham qiynama. Axir qanaqa qilib? Dadasi, vijdonim qiynaladi. Endi sokama xotin. Nima abort qildirgan bitasanmisan? Nima gapga tushunmaysan? Kerak emas, tamam. Qarashlaring yoqmayapti menga. Bor tur yo'qol ko'zimga ko'rinma. To'g'ri gap tushunmaydi. Hmm.
Dadası. Nima? Xafa bo'lmang-u. Shu oyjon bilan dadajonni yoshlari ham anchaga borib qoldi-da. Shu borliklarida mana shu uyni nomingizga o'tkazib olsangiz zo'r bo'lardi. Yoki ana Davronjonga meros qilib qoldirsinlar. Lobarni tug'masligini eshitib, oyjon ham boshqa kelin qidirib qoldilar. Boshqa kelin kelib, paqqa yetib tug'ib bersa bormi? Mana shu uy tugul boshqa narsalardan ham quruq qolasiz. Bu nima deganing, paqqa yetib tug'ib bersa? O'zi shu kerak-ku bizga. Mayli qo'yur, qidirishsin. Sen ham qidirish, yordamlash. Faqat tagini surishtir. Ha. Hali bittasi bor deyotgandingmi? Nima bo'ldi o'sha? Ungachi alohida uy kerak ekan. Qaynonaning xizmatini qilishni xohlamasmish. Oyjonga to'g'ri kelmadi. Voy. Dadasi? Yaxshi eslatdingiz. Ammam bitta qizni aytayotgandilar. O'sha qizni oyjonga ko'rsatib ko'rsakmi-kin, ha? Alohida uy ham bor ekan. Nima dedingiz, ha? O'zi seni bir doktorga ko'rsatib yuborish kerak. Mol parast. Yesan. Assalomu alaykum, opajon. Va alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizlar? Keling. Adajon, oyjon, sizlarga syurpriz bor. Voy. Nima ekan? Aytib qo'ya qolsangiz-chi, keling. Ko'chaga chiqaylik, xursand bo'lasizlar. Tashlayman. Dadasi qani yuringlar. Voy, nima gap aka? Ayt qo'ya qoling. Qanaqa surpriz? Chetroq olib qo'ymabsiz-da, ofsinjon. Mayli, hech qisi yo'q. Qanaqa surpriz o'zi? Yuringlar. Opajon, yuringsiz ham. Yuring, yuring. Chiqaylik, chiqqan. Qani yura qol, onasi. Tashlaymikan? Qani. Mana. Dada. Mashinaku. Yoqdimi? Assalomu alaykum. Bu varamasin o'g'lim. Nodirjon. Ilohim, yaxshi kunlaringga buyursin o'g'lim. Rahmat, rahmat. Mashinami bu? Oyjon, voy muborak bo'lsin. Rahmat. Voy. Rahmat, rahmat. O'zing oqran yaxshi kelamiz. Ikkalamiz birgalikda oldik, dada. Rostdanmi? Ha, muborak bo'lsin. O'tiringlar, aylantirib kelay. Yuringlar, yuringlar. Qani yuringlar. Onasi Oyjon o'tiring. O'tiring. Bismillohir rahmonir rahim. Keling, yuring siz. Yaxshi kelmingiz, bolam. Ey, boru kengni olib kir. Ertalabdan kechgacha telefonda o'tirasan. Boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Birga o'lganmish. İlahım, yaxşı günlərində xidmət qısın, oğlum. Vay, məhzə qılıb aylandı. Assalamu aleyküm. Qara mənə. Vay, bərəkət, assalamu aleyküm. Va aleyküm assalam. Va aleyküm assalam. Qara yumşaq zor ekan. Haqiqatdan ham yaxşı maşın ekan. Təbrikləyirəm. Kiriniz bilən mələddiz qaldıq. Təbrikləyirəm, buyursun. Vay, dadası bitti, dua qılın gəldi. İlahım, qanınca təqidən şamalı tuyursun. İlah. Yaxşı günlərində. Farzandlaring to'ylariga buyursin. Ilohim. Ilohim birdan birini kam qilmasin bola. Ilohim. Hamisha nima niyatlarda olgan bo'lsan, yaxshi kunlaringa haydab yurardim bola. Alloh. Amin. Alloh. Amin. Alloh akbar. Buyursin. Sog' bo'lgin. Rahmat edi. Senga ham shunaqalaridan buyursin. Amin. Onajon, aytganingiz kelsin. Onajon. Ilohim. Voy, ovqat harakatini qilaylik. Bugun xursandchilik. Chiroyli ovqat qilaylik. Menga berur. Yuringlar bo'lsa. Ha? Minib kelmoqchimisiz? Yuzlar guruchdan osh qiling. Ha, endi bersa. Hammayli. Bir aylanib kel. Bo'pti. Qani o'tir. Qani o'tiring. O, avtomatu? Ha, shunaqa, aka. Ayyasha. Buyursin. Aha. O, qani.
Zor ku. Qalay? Zor. Yaxshimi aka? Zor ekan, sen uchun xursandman. Shunday qilib kelin bilan birga oldinglarmi? Ha, keliningiz bilan birga oldik. Anchadan beri pul yig'ib yurgandik. Ha, yaxshi. Hormaylar. Lekin shuni puliga alohida-alohida. Spark mı, Matiz mi olur mu hepsilerde? Hafa bu mu dağın? Haligi misal için başka yana hatan kılsan... Haligi... Kundoshlar keliş olmaya kalıp... Şun yokşagan narsalar bolsa... Kanak kılıp bolişesizler deyimin de... Kuyam, meni doğru düşün. Buna hayat deydiler. Meni cigarımsan. Koyunla maçı geneden gapir yapmam bu gaplarını senge. Tağın xafa bo'lmagin. Nimalar deyapsiz aka? 9 yil ajrashmagan. Bu yoqqa ham ajrashish yo'q. Ha, ukama, orqangda qoladiganing bo'lmasa, hayot emas-ku bu. Baribir farzand kerak, tushungin. Keyin afsuslanib yurmagin. Ortingdan zurriyot qoldirishing kerak-ku seni. Aqlini yig'ishtir bo'l. Vaqt o'tmasdan otingni qamchila. Oyjonga ham qoil qolmadim-da. Sizni xafa bo'ladigan deb o'ylamanglar. Nodirjonni uylantiramiz, bolali bo'lsin deb qiz qidirib yuribdilar. Biz Lobar bilan yana bitta tekshiruvdan o'tmoqchimiz. Lekin bu safar sal uzoqroqqa ketadiganmiz. Eringni bir amilib ko'ndiramiz bolam. Shu bolangni qoldirgin. Singling uchun qoldirgin. Nodirjon yuribdilarmi? Yuribdilar. Qaynonam ham kela qidirib yuribdilar. Man de o'sha. Bo'lmaydigan narsani bo'lish qiyin. Lobar. Boshqasiga turmushga chiqqaningizda allaqachon bola chaqali bo'lardingiz. Xo'p, yaxshi. Xo'p, yaxshi ishlar. Faqat sen uchun yashaganim bilmading. Har nafas, har zumda faqat seni o'ylaganim bilmading. Senga qalbim bog'lagandim, so'zlaringga ishongandim.